o yoshlar chirib bo'lgan. Bizlar nima deyapmiz? Kelajagimiz shu yoshlar qo'lida. Ertak bu vatanni kelajagini shu yoshlar qo'li bilan quramiz deyapmiz. Yoshlar chirib bo'lgan. Na din to'g'risida tushuncha bor. İlim bor. Na bir dunyoviy bir kasbni egallagan, na bir dunyoviy ilmni egallagan. Vohada ketyapmiz yo'lda. Çöl joy. Bir joyda tumonat odamlar yo'lda qovun, tarvuz sotyapti. To'xtadik. Yoshlari vallohu a'lam 70 yoshdan oshgan inson bo'lsa kerak shu odam. Soqol ham qo'yib olgan. Og'zida nosvoy. Borib nosvoylarni oldim, bering menga. Nima qildingiz? Nima topdingiz shuni? Shuncha chekkan dursiz. Qachon tashlamoqchisiz? Oxir bormi yo qabrga olib ketmoqchimiz shuni ham? Ertaga qabrga shu nosvoy chekkan sassiq og'iz bilan kirmoqchimisiz? Oldim. 12 yashar bola bir mahal yangi pachkada karta olib kelib qoldi. Men aytdim, "Ey bola, bu yoqqa kelgin" dedim. "Bu nima san karta?" dedi. "Nima qilasan? O'yingiz yo'q. Menga bular aytdi, mana ular olib kelgin deb aytdi" deyapti. Ko'rasizmi? Yoshi katta insonlar kelajak ishongan avlodni buzayapti, gunohga buyuryapti, haromga buyuryapti. Kartani olib keltirgan o'sha odamlar unga aroq olib keltirmaydimi? Unga sigaret olib keltirmaydimi? Nosvoy olib keltirmaydimi? U bolani kelajagi nima bo'ladi? Xo'p, o'sha inson 70 ga namoz o'qiysizmi desam, "Ya Xudo xohlasa o'qirman" deyapti. Qachon o'qiydi? 70 ga borgan inson Xudo xohlasa namoz o'qiyman deb yuribdi. Yana yetadi, "Menga nosvoyimni bering, men chekishim kerak" debdi. "Ey, baraka topkur, men sizga yaxshilik qilyapman. Ota-onangiz qilib bermagan ishni qilib beryapman. Men sizni shu g'urbatdan qutqarmoqchiman. Men sizga do'stlik qilmoqchiman" desam, "Ya qo'yavering" deydi. "Menga unaqa yaxshilik kerak emas, bering menga nosvoy bering" deyapti. Atrofdagilarga aytdim, "Yoshim, men shu odamga o'xshab qolmalaring" dedim. Xudo asrasin, agar shu odamni yo'lidan yursang, shu odamga o'xshab yashasang, boradigan joying jahannamdan boshqa joy bo'lmaydi san ertak. Qabring olovga to'lmasdan qolmaydi sanlarni. Ko'zingni och, bu odamga ergashmalar" dedi. Tarvuzni ham olmadik, qaramadik, naroqqa ketsak, bir 5tami 6ta yosh o'spirin yigitlar bir paxsadan bo'lgan bir uchi o'shani burchagida aroq ichib o'tiribdi. Kelajagi nima bo'ladi ularni? Qani eting, o'shalar bilan quramizmi biz buyuk O'zbekistonni? Shularmi bizlar ishonganimiz? O'zini eplolmagan, o'zini haromdan qaytara olmagan, dinini bilmagan, hali savob gunohni bilmagan shular bilan, shularga o'zi hamma yoqni raso qilib oilani bulg'ab, otasi olib bergan xotinni taloq qilayotgan ham shular, urib ko'zini ko'kartirayotgan ham shular, birovni ko'z qorachig'iday asrab avaylagan qizini xo'rlayotgan ham shular. Nimaga? Din yo'q, dinni bilmaymiz. Ko'chalarda e'tibor qilgan bo'lsanglar, mashinalarni orqasiga qizil latta bog'lab olgan mashinalar ko'rinib qoladi. Ko'rganmisizlar shuni? Bir qarichcha lattani unda ikkita osiltirib ko'rganmisizlar shuni? Bor, e'tibor qilinglar, har kuni ko'rinadi. Ko'payapti shu narsa. Men shu nima ekan dedim-da. Dindan qidiramansam, dinda yo'q bu narsa. Shariatda yo'q. Qur'onda, hadisda yo'q bu narsa. Qayerdan chiqdi ekan? Nima ekan bu? Bu nima hikmati bor buni tagida? Bog'lasa nima bo'ladi-yu, bog'lanmasa nima bo'ladi deb surishtim, qiziqtirdim, boshqa qildim, undan so'radim, bundan so'radim. Oxiri ozgina tagiga yetganim bo'ldiki, bittasi aytdiki, "Qora aka, bu odat" dedi, "Germaniya xalqida, nemislarda beva ayollar mashinasini orqasiga qizil latta bog'lab oladi" dedi. Beva ayollar, eri yo'q, erdan ajragan yo eri o'lgan ayollar yo erga tegmaganlar qizil latta bog'lab olar ekanki, bu reklama ekan. "Menga gap otmoqchi bo'lsang, bemalol kelaver, meni boshim ochiq. Agar kelishsak, to'g'ri kelib qolsa, yulduzimizni to'g'ri kelib qolsa, oila qurarmiz" degan reklama ekan. Bir qizil latta bog'lab olgan mashina ketyapti. Yonidan sekin bir svetoforda to'xtab qoldik. Bu beva ayolmiksiz, bu 100 kilolik erkak o'tiribdi-yu. Nimaga? E'tiqod yo'q. Bilmaymiz. Nimaligini bilmaymiz. Qilayotgan ishimiz hammasi ko'r-ko'rona. Taqlid. Unda ham kimga?
Kimga taqlid? O'sha g'ayri dinlarga. Dini yo'q, xudosi yo'q, shariati yo'q, kitobni umuman tan olmagan, payg'ambar alayhisolatu vasallamga ergashmagan xalqlarga taqlid shu. Qayerga ketyapmiz? Nima qilishimiz kerak? Namoz o'qidigan namoz o'qidisak yoqmayapmiz. Ro'za tutdisak o'tirishingni qara, uyalmaysanmi? Xo'p, shunchalik nafsi batakansan, uyingni ichida bekirib yemaysanmi? Ro'zada nima borsanga ko'chada non yeb, ovqat yeb, sigaret chekib yursan, qancha ro'zadorlar borsa yoqmayapmiz. Dining nimasi? Islom deymiz. İslomni yurish, islomda istiqomat qilish, islomga amal qilish oson emas birodarlar. Hozirgi oilaviy mojarolarda muammolar hammasi savdo sotiq oramizdagi oldi berdi deysizmi? Hammasida bizlar dinimizga amal qilmaganligimiz uchun boshimiz baloga kirib ketyapti. G'am tashvishlarimiz kundan kunga ortib ketyapti. Birodarlar,